Oylik to'lov 1,5 milliondan 5 yilga foizsiz Jetour X70 xarid qilishga nima deysizlar? Foizsiz, penyasiz oylik to'lov 1,5 million so'mdan bo'ladi atiga. Avtomobilimizda 1.5 turbina dvigatel bo'ladi, полный panorama tom, 360 gradus kamera bo'ladi, 7-8 litr shahar ichiga расход. Avtomobilimizni eng asosiy yaxshi tomoni, avtomobilimiz oilaviy, yetti kishilik bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Tannarxi yoki bo'lib to'lash qiziqtirayotgan bo'lsa, bemalol kommentariyada plyus belgisini qoldirishinglar mumkin. Yokida avtokreditga ham olsanglar bo'ladi. Eng kami 25% to'lovdan boshlanadi. Shu boshlanadi deganiniyam учесть qilinglar. Tayyor turibdi. Kechagina yana bir dona sotilgan, qorasidan bugun oqidan olib kirib qo'ydik salonga. Bemalol murojaat qilaverasizlar.